Hello hammaga YouTube ahli, sizlar bilan men Renzojon va bizning yangigina videoroligimizga xush kelibsizlar. Va mana yonimdagi Neger, mana Crazy Neger, salomlashib qo'ying. Barchaga assalomu alaykum, sizlar bilan men Binalashib Crazy. Crazyjon. Valla всё. Xo'p, bugungi videoda qaranglar, bugungi videoda horror bo'ladi endi. Horror hozir ertalab, но kechasi ko'rinadi Crazy, to'g'rimi? To'g'rimi, to'g'rimi? Да. Aylanaverma, kechasi. Boshimni aylantirib yubording uka, yetdi. Mana bu sanda Crazy'niki, mana bu обзор beraman. Pistoletlardan to'lib ketgan ish qilib. И mana bu esa maniki bilan hozir o'g'lamiz. Aka, bu sanduqlarni kerak emas endi uncha. Hop, o'qlar tayyorgina ekan. Buni hozir topib joylashtirib olamiz. Olamiz. Okey. Crazy. Давай. Oh. Bunasini hamsan? Давай. Hop, Ketdi. hop, asta astalik bilan, hop. Mana bu yerda birinchi survival qilamiz. Obunachilar, let's go. Так. Test uchun mana bu yerda bor ekan. Hop, birinchi daraxt. Hamma o'yinchilar o'zi daraxtdan boshlaydi. Но, biza quroldan boshladik. Ha. Chunki u monuslarni qo'l do'ldirish ignani ichidan, ey, somonni ichidan igna qidirgandek gap. Да, biza buni oldin o'ynab ko'rdik, video olmasdan oldin. Вообще это yomon ekan Crazy'ning tafsilotlari. Qo'rqib, Ha. hop, Ha. hop. Bu verstagasi. Sakson. Hop, verstagga bu yoqqa qo'yamiz. Okey. Hop, cho'p olamiz. Bundan esa bizda o'zimizga hop, taxtali nima va кирка. Taxtali Okey. nima? What? Nima? Факел yonar ekan lekin. Но ничего. Bu ham bizga плюс. Xo'p. Bu yerlardan Ovqat kerak. hammasini ketib yuborish kerak. Mana bu sigir ko'rgandim, mana bu tarafda sigir ko'rgandim. Ovqat yorish kerak-ku. Да, lekin ikkita Mana bu yoqda. Ano ketgan, qornimiz ozgina och. Uni jon kechasi monster ko'rinadi, onasini hammasini yomon de, apa busini. Baza qurish kerak hali, monster ko'rib, daraxt chopib olaylik. Да, lekin uni bossini ko'rsanglar, просто вообще o'lib qolasizlar, ishoninglar вообще. Ha. Босс, если чё ga Ah, mana yomon turibdi lekin. videoning rasmi. Hop, hozir biza кирка, ya'ni bizga shaxta kerak, shaxta ko'rib qoluvdim. Orqada. Hali bo'lmayapti shekilli. Yo'q, quyosh botmayapti. Botmayapti, hali turibdi. Yaxshi. Qo'y, qo'y, qo'y. Shaderda o'ynayapsanmi, Crazy? Yo'q. Uyi. 3 ta qo'y topdim. Bitta kravat bor уже. Sigir topdim. Hop. Man qo'y topdim hozir, ko'p qo'y topdim bor kravatga. Yaxshi, buni go'shtini ovulamiz. Hop, buni yeymiz, go'shtini. Boyagi joydamisiz siz? Nima? Oh, yana bitta qo'y topdim. O'zi muammo hal. Menga ham top. Ikkita Bo'ldi. yotoqxonaga. Так, Men agar temir ko'rsam temir qaziyman. Но, hozir men o'zimga bitta toshdan кирка yasab olay. Shundoqqina. Hop, okey. Qattasiz siz, qattasiz. Bo'ldi, menda ovqat muammosi hal почти. Oh, yana bitta qo'y. Hop, qaniydan uchib? Aman ekan. Bo'ldi, hal ma. Hal, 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 hal. Ovqat muammosi hal. Ovqat. Да. Okey. Crazy toshdan anavi yasab oldingmi? Yo'q, men faqat ovqat qildim. Hop. Chunki hozir o'laman men почти. Босс boshlam, босс mana. Bu xurmiz shunchalik kuchli. Босс chiqmasidan oldin o'ldiryapti. Lekin quyosh botyapti, bir baza qurib olaylik, o'lib qolamiz. Siz xatosiz. Hop, Uchtagina narsam qoldi, anavi go'sht deyman buni. Lekin ovqat ko'p. Hop, hozir. И oltita bor. Kravatga ham yetadi. Mana pechka. Tosh yetmayaptimi manda? Tosh Qancha? yetmayapti. 5 tosh. Yuring, ana bitta tosh bor. Ol, Ket, ol, ket, ol. ket, ket. Man oldim. Bu yerda tosh. Mana tosh, yugurolmayapman. Haqiqatdan men yugurmayapman. Mana oling. No, hozir man bu yerga versaga qo'yaman. Xo'p, man bu Mana oling, manga- uchtagina tosh. Mana, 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 uchta tosh, mana uchta tosh. Hozir. Menga bu kerak emas. Olib kel. Menga tasha. Tashladim. Hozir. Xo'p, pechkani oldim. Yoniga qo'yaveramiz. Temiring bormi Так, nima? ichida temir yo'q. Ovqat bor. Krizing nimadir qilaylik, hozir keladi. Ha, uxlaymiz. Kravatiga muammo Bormi yo'q. Kravating? Mana bu yerda g'orra ichiga ham uxlayveramiz. Bor, Ha, hozir baraka. ikkitasi. Xo'p, go'shtmi? Onasi ham bitta ber, жалко emas u. Жалко emas. Ha, bo'ldi. Mana уже kravat kravat uxlaga qo'ydim. Uxlaydimi? Да, uxlaykan, ey. Shift, tur, tur, tur. Uxlasan, uxlaysan? Hozir men uxlab to'ldirib olaydi. Bo'ldi, ketdik, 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 uxlaymiz, uxlaymiz. Xo'p, uxla. Hop, mana yaxshi, hozircha birinchi tunimiz o'tib oldi mana. Xudoga shukur. Давай ana shu yerda baza quramiz. G'orni bu yoqdan yopib turib, tepasini Yoki aylanamizmikan, ey, ko'p joylarni sayr qilib. Lekin mana shu Shunday yerda qilsak ham mana yaxshi qarang. Lekin. Ana баг bo'lib qolganmi, nima ko'rinmayapti. Xo'p, okey, hammasi joyida hozircha, lekin anu horror modlarni topish kerak. Ketdi, ol bilansan. Ida maqsad o'shalarni хотя бы Pechka. to'ldirish Yo, kerakmi pechka? Kerak ekan. Xo'p, kerak. Ichida ovqat bor. Mana shu Mayli, yerga u yoqda spam pishiramiz. qo'yib ketamiz, respawn. Xo'p, ё-моё. Wo, Yo'q, mana qarang, Rezo. Mana qarang. Qani, qani? Rezo. Ko'ryapman buni. Ay, блин. O'ldirib shunchalik kuchlimi? Shunchalik tez o'ldiryapti. Shuni. Ana uni qo'y. Вообще tez Yotaylik, o'ldiryapti. yotaylik, qo'y ana uni. Ana uni qo'y. Mana emas. Kimda? Manda emas. Mana. Bo'ldi, yotamiz. Yot, uxla, uxla, uxla. Uxla, buving, uxla. Uxlang. Respawn qo'ying. Monster bor deyapti. Yo'q. Qoch. Uy, odam keldi. O'sha yo'qsin. Bildingmi, ekraningni qara, ekran. Ko'rasam yotmoqga qo'ymayapti ani. Voy, qoch. Yot. Ot apa buvisini buni. Ish. Otasi qilmayapti, o'ldirib yubordim. Oy, блин. Go, o'ting, o'ting, o'ting. Ey, mani gipnoz qildi. Ey, ey, ey. What? Yo'qol. Rezin qoch, onasini emsin bu yerda qoch. Otloy. Rezin qochmasa, qochmasa bo'lmaydi bu yerdan. Bandi buzdim. Qochmasa bo'lmaydi, Rezin. Qochmasa bo'lmaydi, qoch. Zombi. O'q tugadi. Renzo manga keldi. O'q, o'qla, o'qla, apa buvingni o'qla. Xo'p. Mana bu. Ot, ot. Ot. Yo'q, qoch, qochish kerak. Yuring, yuring, yuring. Turish kerak. Qochish kerak, onasini emsin. Qoch. Yo'q, qo'y, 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 qo'y. Nima tushdi manda? Tormen nimadir tushdi. Ey, Ey, nima qildi? Gipnoz qildi. Gipnoz. Qop-qora qildi. Ekranimmi? Yo'qmi, yo'q, ekran qop-qora qildi. Bu nima? Vo. Wow. Bu kallasini ko'r. Nima? Nima? Onasini emsin. Yo'q. Nima? O'ldirib tashlayapti. Просто так o'ldirib tashlayapti. Xo'p, do'stlar, mana ko'rib turganingizdek horror survival вообще-то yomoni bo'ldi. Lekin buni ham yana shunaqa modda keyingi safar ham ikkinchi qismini ham o'ynab ko'rishimiz kerak balkim. To'g'rimi, Crazy? Ha. Albatta, конечно. Xo'p. Bo'lmasa, bugungi videoda tugadi. Shu bilan sizlar bilan men Renzo bo'ldim va yonimdagi Neger man Crazing. Xayrlashib qo'ying. Crazing. Hammaga xayr. Oh yeah.